Assalomu alaykum hammaga. Biz kuzatib boruvchi obunachilarimizga, akalar, har xil turdagi мойка uchun kartalarimiz mavjud. Hop, 2 kilovat, 220 variantdagisidan xohlasalaring 3 kilovat, 4 kilovatli variantlari ham bor. Bu 4 kilovatli 380 varianti bo'ladi. Komplektida hammasini 8 metr shlankasi, mana bunaqa shlankasi va so'rib shlangka, otuvchi shlankalari hammasi beriladi komplekt holatda. Xohlasalaring 7,5 kilovatli, 5,5 kilovatli 380 variantlarimiz ham mavjud. Bularni bariga keladigan bo'lsak, 7,5 kilovatligi 5 kilovatligi 200 bar uradi, 7,5 kilovatligi 250, bularimiz 150, 100 давление uradi. Motorlarga keladigan bo'lsak, motorlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Pompalari sotuvda bor, pompa o'zimizda har doim bo'ladi. Kimga narxlari qiziq bo'lgan bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol bog'lanib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Omax kartalarimiz ham mavjud. 250 vatli, 7,5 kilovatli bo'ladi. Сухой bor, 900 vattdan 1200 vatli, 1500 vatlilari ham mavjud. Va пылесос larimiz mavjud, 30 litrli, 35 litrli, 100 litrli variantdagisidan. Kimda shunaqa texnikalar qiziq bo'lib turgan bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib turib xarid qilsanglar bo'ladi.